Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Ko'kyo'tal inson organizmida o'ta og'ir kechadigan yuqumli kasallik hisoblanadi. Bu xastalikni davolashda kunjutdan bir siqim olib, choynakka solinadi va ustidan 2 stakan qaynab turgan suv quyib damlab qo'yiladi. 5-6 soatdan so'ng u tokada suzib olinadi. Bu damlamadan kuniga 3 mahal yarim piyoladan ichish tavsiya etiladi. Xalq tabobatida shaftoli meyvasi taomni hazm qildiruvchi, qayt qilishni to'xtatuvchi vosita sifatida tavsiya etiladi. Shaftoli margining sharbati yoki qaynatmasi oshqozon ichak kasalliklarini davolashda foydalaniladi. Buning uchun bir siqim shaftoli bargini olib, choynakka solib damlanadi. Undan bir piyola ichilsa, biroz o'tgach kishi terlaydi, bosh og'rig'i va ko'ngil aynishi qoladi. Yong'oq mag'zini asal bilan qo'shib murabbo qilib yeyilsa, ko'richak mustahkamlanadi. Laringit xalqim shilliq pardalarining yallig'lanishi bo'lib, o'tkir respirator kasalligi oqibati sanaladi. Laringitning oldini olish va davolashda siz ko'p limonli choy ichishingiz yoki quyidagi usulda tayyorlangan limonli suv bilan tomog'ingizni chayishingiz mumkin. Bitta kichikroq limon, 3 osh qoshiq asal, yarim litr suv oling. Limon sharbatini siqib, asal bilan yaxshilab aralashtiring va qaynagan suvni quying. Tomoqni iliq aralashma bilan har 3-4 soatda tot solguncha chaying. Inson hayoti tasodiflarga to'la. Turli sabablarga ko'ra kishining oyog'i yoki qo'li yoxud boshqa biror a'zosi lat yeyishi, et uzilishi mumkin. Ba'zan suyaklar ham sinadi. Bunday holat yuz berganda dastlabki yordamni ko'rsatish lozim. Lat yeyish darajasi aniqlangandan so'nggina uni to'liq davolashga o'tish lozim. Bo'ymadoron, yara chaqa, lat yegan joylarga malham sifatida qo'yiladi. Uning ust qismini qaynoq suvda ivitib, lat yegan joyga 2-3 soat mobaynida bog'lab qo'yiladi. Bu usul bir necha marta takrorlanadi. Salomat bo'ling.